Assalomu alaykum. Bu Islom Karimov nomidagi Toshkent Davlat Texnika Universiteti Olmaliq filiali. Men mana shu universitetning metallurgiya yo'nalishida tahsil olaman. Oliygohimiz O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017-yil 27-iyuldagi qaroriga muvofiq tashkil etilgan. Oliygohimiz 3 fakultetdan iborat bo'lib, bular Energetika va mashinasozlik fakulteti, konchilik ishi fakulteti hamda metallurgiya va kimyoviy texnologiyalar fakultetlaridir. Filialimiz tashkil topganiga bu yil 6 yil to'ldi. İlk kunlardan to hozirgi kungacha oliygohimizga texnika fanlari doktori professor Samadov Alisher Usmonovich rahbarlik qilib kelmoqda. Filialimizning 150 nafar professor o'qituvchisidan 70 nafari ilmiy darajaga ega. Ulardan 7 nafari fan doktori, 63 nafari esa fan nomzodi ilmiy darajasiga ega o'qituvchilardir. Ular yildan yilga ilmiy salohiyatlarini oshirib, talabalarga sifatli ta'lim berib kelishmoqda. Universitetimizda bakalavriat ta'lim yo'nalishlarining kunduzgi, kechki, sirtqi ta'lim shakllari hamda magistratura mutaxassisligining kunduzgi ta'lim shakli bo'yicha umumiy hisobda jami 6263 ta talaba tahsil olib keladi. Ma'lumki, sifatli ta'lim jarayonida o'quv va amaliy laboratoriyalarning o'rni katta. Zamonaviy laboratoriyalarni yaratish, ularni yangi jihozlar bilan to'ldirish borasida bizning filialimizda bir qancha amaliy ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, Jahon banki ko'magida 1 milliard so'mdan ortiq mablag'ga kimyoviy texnologiyalar hamda metallurgiyaga oid zamonaviy laboratoriya jihozlari xarid qilingan. Ushbu ko'rib turganlaringiz metallurgiya sohasiga doir jihozlar bo'lib, talabalar nazariy bilimlarini amaliyotda sinab ko'rish maqsadida ushbu laboratoriya jihozlarida o'z ish faoliyatlarini olib boradilar. Oliygohimizda 37417 ta kitobni o'z fondida saqlovchi axborot resurs markazi mavjud. Kutubxonada o'quv qo'llanma, ilmiy hamda badiiy adabiyotlar xodimlar tomonidan talabalarga doimiy taqdim etib kelinadi. Kitoblar orasida universitetimizda faoliyat yurituvchi professor o'qituvchilar hamda talabalarning ham qalamiga mansub kitoblar borligi bizni yanada quvontiradi. Ushbu markazda talabalar darsdan bo'sh vaqtlarida kompyuterlardan foydalanib o'quv materiallarini tayyorlashlari hamda darsliklarni izlashlari mumkin. Oliygohimiz texnika yo'nalishida bo'lishiga qaramasdan, bu yerda san'atning qo'shiqchilik, raqs yo'nalishlarini o'zida jamlagan Ibrat teatr truppasi tashkil etilgan. Ushbu truppa ko'plab spektakllarni talabalar e'tiboriga havola etib, ularning olqishlariga sazovor bo'lib kelishmoqda. Filialimizda talabalar uchun bugungi kunda 2 yotoqxona mavjud bo'lib, shulardan biri xususiy sherikchilik asosida ochilgan 200 o'ringa mo'ljallangan Yangi O'zbekiston talabalar turar joyidir. 2 yotoqxona Ohangaron shahrida joylashgan Energetika va mashinasozlik fakultetida yangi tashkil etilgan zamonaviy talabalarga mos bo'lib,
200 o'ringa mo'ljallangan birinchi sonli talabalar turar joyidir. Ha, sen talaba bo'lmoqchimisan? Katta hayotga katta qadam qo'ymoqchimisan? Unda bizning safimizga qo'shil. Toshkent Davlat Texnik Universiteti Olmaliq filiali talabasi bo'l va o'z kelajagingni o'zing yarat.